Assalomu alaykum. Chiziqli diagramma line chart to'g'risida gaplashda davom etamiz. Bugungi darsimizda o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz shundan iboratki, bitta chiziqli diagrammaga bir nechta grafikni qo'shib yuborish. Ushbu yasagan diagrammamizda faqatgina javardan boshlang'ich darslarni ko'rsatadi. Shuni chiziqli diagrammasi ko'rinadi xolos. Lekin aslida bir vaqt o'zida bir nechta chiziqli diagrammani ham namoyon etish mumkin. Ushbu darsimizda shu narsani amalga oshirishni o'rgansak. Avvalgi darsimizda bu obyektimizning nomini boshlang'ich darslab kuzatib deb o'zgartirganmiz. Shunaqa to'plamdan yana bir nechta yasab olishimiz kerak. Mana buni ham shu joygacha belgilaymanda. Bundan yana 2 marta nusxalayman. Ctrl Shift pastga qaragan strelkani bosish orqali 1 marta, 2 marta nusxalayman. Endi olgan nusxalarimizni o'zgartirishimiz kerak. Bunisi endi boshlang'ich darslab kuzatib bo'lmaydi. Kuchaytirilgan darslab kuzatib bo'lsin. Qaysi oyda necha marta ko'rilganligini bunisi misol boshqacharoq qilib qo'yaylik. Masalan, bu yerda 350 marta ko'rilgan, 300 marta ko'rilgan. Undan keyin 200 taga tushib ketgan deylik. Undan keyin 450 taga chiqqan bo'lsa ham mayli. Keyingisi ham aytaylik 330 marta. 2000 marta ketdi-ku bu. Bu masalan endi 350 marta bo'lsan, keyin 400 martaga chiqqan bo'lsan, undan keyin aytaylik 250 martaga, undan keyin 200 martaga, undan keyin 350 martaga chiqqan bo'lsan Ondan keyin 550 martaga ham chiqib, dekabrda aytaylik 600 taga chiqqan bo'lsin deylik. Endi javob boshlang'ich yasamaymizda series to'plamda yasab olganimizdan keyin buni java kuchaytirilgan deylik. Buning nomini endi javadan kuchaytirilgan darslar deymiz. Endi bu joyga boshlang'ich darslar kuzatuv emas, kuchaytirilgan darslar kuzatuvini yozamiz. Bundan keyin navbatdagi to'plam obyektimizning nomini endi boshlang'ich darslar emas, java fx darslar kuzatuvi deylik. Bu masalan yanvarda 100 marta ko'rilgan bo'lsin, 150 marta ko'rilgan bo'lsin, fevral bo'lib qoldi, hammasi fevral bo'lishi kerak edi. Buni o'zgartirish uchun Ctrl H deb bosaman, fevralni topib, fevralga hammasini replace all chiqdiman. O'zgartirib chiqdi hammasini. Java fx darslar kuzatuvini o'zgartirayotgandik. 100 ta, undan keyin 150 marta, undan keyin 200 marta bo'lsin, undan keyin 250 marta bo'lsin, masalan, mayga borib 200 martaga tushib ketibdi, iyunda 150 martaga tushib ketsin, masalan, avgustda 50 martaga tushib qolsin deylik, sentyabrda 100 martaga chiqsin, oktyabrda 150 martaga chiqsa mayli, noyabrda 250 marta, dekabrda 300 martaga chiqqan bo'lsin deylik. Endi bu java boshlang'ich emas, bu java fx deymiz buni. Bunisini endi Java fx'de foydalanuvchiga grafik interfeys yasash tutamiz. Buni endi boshlang'ich darslar kuzatuvi emas, Java fx to'plamimiz endi Java fx darslar kuzatuvi bo'lishi kerak. 3 ta to'plam, 3 ta seriya yasadik. Buni chiziqli diagrammaga bittadan add qilib emas, bir martada add all qilib qo'shib qo'yish ham mumkin. Endi bu joyga Java boshlang'ich deymiz, keyingisiga Java kuchaytirilgan deymiz, undan keyingisiga Java fx deymiz. Ana bu joydan 2 marta enter tashlab qo'yaman. Kodni o'qish oson bo'lishi uchun. Endi mana kodni ishga tushirib ko'raylik. Bittasi 4000 marta o'tdi. Mana bu joyda mana 4000 qilib qo'ygan ekanmiz. Buni 400 ga tushirib qo'yaylik. Qaytadan ishga tushirib ko'raman. Mana bu rang Java'dan boshlang'ich darslardan aytilgan. Mana boshlang'ich darslar kuzatuvi mana shunday ketyapti. Undan keyingi rang Java'dan kuchaytirilgan darslardan aytilgan. Java'dan kuchaytirilgan darslar ham bu. Undan keyingi rang Java fx'da fgiga yasash ekan. Bu darsimizda o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz shundan iborat edi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.